Erkek kishi 3 narsaga majburlar dunyoda. Birinchidan riskovat etish uchun, tavakkal qilish uchun. Ne ish qilma, tavakkal qilsang o'xshaydi-da. Tavakkal qilish kerak. Birinchi yosh bola velosiped yurganda qanday qiladi? Tevib ko'radi, jig'iladi. Buti jetpaydi, har narsa bo'ladi. Tizesi qanayib turadi. Biroq riskovatni ushintib o'rgansak bo'ladi, anan maksimum minimalizm turida riskovat etsak bo'ladi. Bu qanday desangiz, o'shanlar misolda olib qarab, yosh bola cho'ng velikdan emas, kichkina velikdan boshlasa bo'ladi. 3 balonli, 4 balonli velosipedlar bor. O'shalardan yurishni boshlasa jig'ilmaydi, tizesi qanamaydi. Aytayın deganim, bir biznesga kiretkensiz $100,000 darrov tiqpasan, $1000 tiqib ko'ringiz o'sha biznesga. O'xshamaydi. 99 oldingizda qoladi. Jo'g'otish foizingiz oz bo'lishi kerak-da, mekendashim. Biznesmen shunday. Aqlli kuchli ishlatadi.